Hamaga assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan shuhrat musayev bugungi videoyimiz rasul kusherbayev to'g'risida bo'ladi va juda ko'p odamlar shuhrat musayev bu borada o'zingizni fikringizni bildiring shuhrat mani nega gapirmayapsan shuhrat nega jimsan <imitation> va hokazo va hokazo gaplarni gapirishdi Men rasul kusherbayevni o'zini lichkasiga yozib qo'ygandim brat xizmatlar <laughs> bo'lsa yoningizdamiz <laughs> если что aloqadaman deb yozib qo'yganman unaqa ja panika qilib qiliyboradigan <laughs> holat bo'layotgani yo'q deb o'ylayman лично man chunki misol siyosiy taraflama olib qaraydigan bo'lsa ham bosim o'tkazishlar endi o'zidan misol kattaroq urivenda o'tiradiganlar taraflama har xil gaplar bo'lishi yoki kimdir haqiqatni aytganda unga nisbatan o'sha haqiqat yoqmaydiganlar gapirib ish qilishi bu tabiiy holat albatta bu narsani bilgan biladi bilmagan yo'q endi rasul kusherbayev to'g'risida o'zimni shaxsiy fikrimni aytib o'tadigan bo'lsam man u insonni hurmat qilaman haqiqatdan ham hozirgi kunda e, bizni jamiyatga ozmi ko'pmi o'zini hissasini qo'shayotgan inson undan tashqari e, manashu xalqqa foydali bo'lgan qonunlarni e, chiqishi tarafdori deb hisoblayman и e, o'sha xalqqa foydasi yo'q ya'ni xalqqa foyda keltirmaydigan qonunlarga qarshi chiqishini ham buni hamma biladi albatta deputat har bir deputat o'z o'rnida birinchi o'rinda xalqni manfaati uchun chiqish kerak chunki manfaat xalqniki bo'lmasa jig'ildonniki bo'ladigan bo'lsa u deputatdan xuddi coca colani qopqog'idek tolk bo'ladida prобкadeki gap shu probkadan qanchalik foyda bo'lsa xalqni manfaatini o'ylamaydigan deputatdan ham xuddi shuncha foyda bo'ladi endi rasul akam qilayotgan ishlarini ko'ryapmiz ancha tanqidiy ishlar qilyaptilar gapiryaptilar kerak bo'lsa o'sha yig'ilishlarda ham oliy majlisda ham boshqada ham hamma yoqda o'zlarini fikrini bildirib e, birinchi pozitsiya o'sha xalqqa foyda keltirish va xalqni hayotini ya'ni turmush tarzini e, yengillashtirish tarafdori bo'lib turibdilar e, shaxsan shavkat miromonovich o'zlari ham san hech kimga yoqmasang manga yoqasan degan iboralari e, butun internetda hamma yoqga tarqalib odamlar e, bu borada manimcha tushunib yetdiki что haqiqatdan ham hozirgi kunda shavkat miromonovichga paxta qo'yib faqat har xil anai nima desam ekan ig'vogarliklarni qilib bu buyoqdan boshini egib siz yaxshi siz yaxshi deb yuradiganlar emas haqiqatdan ham xalqni manfaatini o'ylaydigan insonlar kerakligini o'zlari og'izlari bilan ikki og'iz gap bilan tushuntirib qo'ydilar ho'p hozirgi kunda rasul kusherbayevga o'xshagan deputatlar qancha bormi bor bir ikkita yana man biladiganlarim bor endi otini aytib o'tish shart emas bu deputatlar orasida ham baribir bir biriga keng g'araz ko'z bilan qarab yurishadi no kam kam nechi necha yuzta deputat borligini ham bilmaymanu lekin man yuz процент уверенman to'qson sakkiz foizi pроstо tak maydonda o'tiradigan болельщик deb hisoblayman deputatlarni to'qson sakkiz foizini haqiqatdan ham o'sha qarsakbozlik hech qanaqa xalqni manfaati uchun harakat yo'q faqat o'sha biz u qilishimiz kerak biz bu qilishimiz kerak lekin amalda hammamiz yo durak yo pira o'ynab o'tirishimiz kerak degan gap bo'lib turibdi bizaga e, rasul kusherbayevga o'xshagan deputatlar kerak qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi hozirgi kunda xalqni o'ylab xalqni ertangi kelajakdagi turmush tarzini yengillashtirib kelajak avlod uchun bir qanaqadir yengillik kiritish bu juda yam katta va kerakli ish deb hisoblayman u nafaqat rasul kusherbayev bu yerda o'sha boya aytganimdak yana bir ikkita yaxshi deputatlar bor faqat eng kerakligi deputatlarni ham saylayotganda borku sal shiddatlirog'ini bir duxi balandrog'ini haqiqatdan ham qo'rqmasdan chiqib gapira oladiganlarini va xalq uchun xalqni o'ylaydiganlarini saylash kerak edi va дальнейшеm manimcha endi shunaqa bo'ladi saodat opa доброй ночи sababi mana o'zinglar ko'rib turibsizlar saylov o'tdi saylovdan keyin juda ko'p deputatlarimiz xuddi ayiqqa o'xshab uyquga ketishdi orada bir ikkita gaplar bo'ldi juda ko'p qovun tushirishlar bo'ldi va hokazo va hokazo endi qovun tushirmaganlardan bittasi rasul, rasul kusherbayev deb hisoblayman chunki kerak paytda yugurib boryapti kerak paytda gapiryapti ish qilyapti endi buni ham kimdir kirib paxta maxta deydi mayli manga farqi yo'q man bir yaxshi insonni yaxshi deyishim agar paxta bo'ladigan bo'lsa paxtakor deyaveringlar manga manfaat ham foyda ham yo'q mundoq olib qarasa rasul kusherbayevga paxta qo'yishda endi ijtimoiy tarmoqda bo'layotgan vaziyat ya'ni rasul kusherbayevn qo'llab quvvatlash kerak oydo deb bir ikkita odamlar gapiryapti да rasul kusherbayev qo'llab quvvatlash kerak faqat ja unchalik oshirib yubormanglar nimaga deb man sizlarga buni tushuntirib beraman sababi bu qilinayotgan ish uni foydasiga ham bo'lishi mumkin zarariga ham bo'lishi mumkin agar haqiqatdan ham hozirgi kunda rasul kusherbayevga Bosa, mana shunaqa bosimlar bo'layotgan e, e, bo'lsa mana o'zlari aytgandk o'sha organ xodimi shakal degan gapni gapirgan bo'lsa hokimiyat taraflama bosimli bo'layotgan bo'lsa demak buni to'g'ri yo'l bilan hal qilsa bo'ladi biz misol man oddiy bloger bo'lib turib ham men ham juda ko'p bunaqa narsalarga duch keldim u nafaqat hokimiyat tarafdan boshqa taraflama заявленияniku yani manchalik olganlar bo'lmasa kerak bo'ladi kimdir haqiqatni gapiraman deb haqiqatni olib chiqaman deb xalqni o'ylayman desa uni oldida de baribir qanaqadir bir g'alamislar chiqadi u maydon shunisi bilan maydon g'alamislarga qarshi kurashish bu oson ish emas odam nafaqat o'zini balki oilasini ham xavfga qo'yadi qavm qarindoshini xavfga qo'yadi bu yerda gap hukumatni yo boshqani odamida emas hamma joyda o'sha hukumatimizda ham xalqi orasida ham yaxshisi ham bor yomoni ham bor lekin xalqni orasidagi odamni yomonligi bir foiz tegsa hukumatda o'tirib bir qanaqadir polojeniyasi bor odamni yomonligi to'qson besh foiz tegyishi mumkin shu narsalarni hisobga olib rasul kusherbayevga да biz hammamiz qo'llab quvvatlashimiz boshqamiz hammamiz kerak faqat bu narsani yuborishimiz kerak emas chunki haligi odamlar uchun bu yana ham yoqimsizlik qilib haqiqatdan ham u kuchlar rasul kusherbayevni daje misol og'zini o'chira oladigan darajada kuch bo'ladigan bo'lsa demak bu серьезный narsada и e, unga yoqmaydigan narsalar bo'lib ertaga rasul kusherbayevga bir qanaqadir ziyon yetkazib qo'yish mumkin endi yana bitta narsaga qo'shimcha kirib o'tmoqchiman ko'pchilik mani faqat chiqib gapiradi g'iybatchilik qiladi deb bilishadi alloh rozi bo'lsin ulardan ham kimdir mana shunaqa gapirib turishi kerak hamma jim o'tiradigan bo'lsa ana qaranglar hamma jim o'tiradigan bo'lsa hech narsani hech kim o'zgartira olmaydi tushuninglar kimdir chiqadi hamisha bo'lgan unaqa odamlar chiqib olib sрaзу misol qanaqadir yomonlikni ko'rsa gapiradi noto'g'ri ish bo'lsa ko'rsa gapiradi lekin shu insonlarni g'iybatchiga ham chiqarib ko'rishadi har xil bo'xtonlar ham qilib ko'rishadi tushuninglar tushuninglar hozirgi kunda internet tarmog'ida chiqib gapirayotganlar kam именно chiqib o'zini ko'rsatib gapiradiganlar ularga ham oson deb tutmanglar kimdirlar o'ylaydi ochko ochko ho'p bu ochko yig'ayotgan ekan ochko yig'masdan sizlar chiqib gapiringlar shularni o'rniga sizlar ham chiqib gapiringlar ochko bo'lmasa bunaqa ishlar noto'g'rida kimdir door... mayli ochko yig'aman deb bo'lsa ham gapirsin shu agar qanaqadir ta'siri bo'lsa shu xalqqi shu jamiyatni foydasiga gapirayotgan bo'lsa marhamat u очко yig'adimi вообще звезданутый bo'lib ketadimi lekin foydasi tegayotgan bo'lsa marhamat foydasi tegsin hech narsa gapirmasdan faqat komentda usan busan deb g'alamislik qilib yurgandan ko'ra bu именно o'shanaqa odamlar uchun hammani man hech qachon yomon demayman u aytayotgan odamlarim kim faqat kommentariyda so'kishni ig'vo qilishni e, yaxshi insonlarni ham boqib qorishtirishni yaxshi ko'radigan odamlar mana shu haqida man gapiryapman shu gapirayotgan insoninlar qilayotgan ishni oldin qilib ko'ringlar uni bo'ynidagi yukni yelkasidagi yukni ko'tarib ko'ringlar u eshitadigan gaplarni eshitib ko'ringlar u u tinglaydigan dardlarini tinglab ko'ringlar ana o'shandan keyin bir nima desanglar qofega to'g'ri keladi iltimos bunaqa ishlarni keragi yo'q u kim bo'lishidan qat'iy nazar mayli mani so'kasizlarmi boshqa qilasizlarmi menikiku mayli biz kichkina odammiz kichkina odammiz lekin jamiyatimiz uchun foydasini tegizayotgan harakat qilayotgan yaxshi insonlarni u yomon yomonlab ertaga o'sha arzimagan arzimagan ishonchli arzimagan haqiqatni ham ana xuddi shag'amga o'xshabdi misol shag'am yonib turibdida eriyapti shag'am ishoninglar odamlarni sabri ham xuddi shunaqada man shuncha harakat qilyapman deydida de. bular bir tiyinga olmas ekan deydi mingta de odam bu yoqdan san yaxshisan de tiyib, desa mingta odam bu yoqdan yomonsan deb tursa ham haligi shag'am erib boraveradi tushunyapsizlarmi diligi ko'ngliga tiyadi o'sha insonni yo'q qayta ko'ngliga tiyib emas yaxshi gapirib agar bir nimasi yoqmasa ukam mana shu narsang yoqmadi yoqmadi mana shu narsa shuni to'g'ilashga harakat qilib ko'r desa judayam judayam yaxshi bo'ladi haqiqatdan ham hozir rasul kusherbayev temasidan sal chalg'ib qoldimu kelinglar rasul kusherbayev temasiga o'taylikda keyin boshqa efir qilaman juda yaxshi gapiradigan gaplarim bor mayli o'sha videodan keyin kim nima desa deyaversin man roziman rasul kusherbayev masalasida hozir internetda millatchilik masalasi ko'tarilib ketdi endi bitta narsa u millatchilik boshqa unaqa narsa kerak emas avvalambor ollohdan qo'rqish va ollohga iymon keltirish uni rasuliga iymon keltirish degan narsani tushungan odam millatchilik qilmaydi ya'ni har bir musulmon inson bu bir millat ibrohim halilulloh millatidan bo'ladi dunyoda u qozoq bo'lsin u rus bo'lsin u karis bo'lsin u boshqa bo'lsin shu davlatda tug'ilib o'sdimi uni millatiga yopishishi keragi yo'q chunki mani yoshligimdan juda ko'p millatchilik qilishgan manga man chiqib qozoqcha gapiraman man chiqib ruscha gapiraman man chiqib qirg'izcha gapiriyuboraman san aytasans o'zbekmisan deydi san kimsan o'zi deydi olib anai yoshlikda o'ris po'riz deb haqorat qilishardi man toza o'zbek emasman toza o'zbek emasman mana otamni onasi rus onamni onasi rus undan tashqari yana bir ikkita millatlar aralashib e, mana shunaqa bir kasha bo'lib chiqib kelganman lekin pasportimga katta qilib o'zbek deb yozib qo'ygan qozoq deb yozib qo'yganda ham xursand bo'lardim tojik deb yozib qo'yganda ham farqi yo'q gap u pasportga yozilgan millatda emas musulmon millati bo'lib turib o'sha musulmon xalqi uchun qilayotgan harakatida man uyoq tarafga ham bu buyoq tarafga ham chaqirib qo'ygan bo'lardim iltimos bu narsani bizni jamiyatimizda keragi yo'q bizni jamiyatimiz shakllanishi uchun millatchilik qilib u qilib bu qilib har xil ig'vol narsalarni tarqatish keragi yo'q chunki internet tarmog'ida hozirgi kunda bu masalalarni ko'tarib ikki tarafdan ham juda yam ko'p gap so'zlar bo'lyapti ikki tarafda ham mani yaqin insonlarim bor ikki tarafdagilarni ham ko'pini hurmat qilaman просто millatni agar kovlab chiqsak borku hammamiz kovlab chiqsak qaysidir jihatdan qaydandir qanaqadir har birimizda bir minus bo'lib ketib qolgan tarafi bo'ladi ya'ni qaysidir millat qo'shilib qolgan bo'ladi shun uchun iltimos bu narsalarni to'xtatinglar rasul kusherbayevga yordam kerak bo'lsa qanaqadir qo'llab quvvatlash kerak bo'lsa biz tayyormiz hozirgi kunda prezidentimizga shunaqa insonlar kerak xalqqa ham kerak shu uchun biz всегда поддержка elparvar jamoasi tayyor faqat bu narsadan juda katta narsalarni uyushtirishi keragi yo'q deb hisoblayman sababi qanaqadir noto'g'ri ish boshlanib ketsa manimcha rasul akani o'zlari ham man yozib qo'ydim deyapman o'zlari ham bu masalani ko'tarib chiqadilar va albatta shakal degan odam shakal degan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar e, rasul akadan so'rab qo'ygan bo'lardik o'sha insonni ochiqlab familiya otini aytsalarda bizar ham bir gaplashsak o'sha insonlar bilan bizla ham bir o'zimizni fikrimizni bildirsak shakal degan so'zni ma'nosini biladimi o'sha odam qay darajada o'zini zo'r deb hisoblayapti endi gap zo'rlikda ham emasku bir insonni shakal deyish noto'g'ri manku sal og'zi shaloroq bolaman buni juda ko'pchilik biladi va bu narsani yashirmayman bir xil payt ayollar bormi boshqa bormi so'kigan odatlarim bor bu mani minusim mani minusim lekin man o'sha payt o'zimni o'zimga o'zim yo boshqaga emas o'sha mani haqorat qilgan odamlarga shu narsani javob qaytaraman endi salom berib shakal degan so'zni eshitgan odam manimcha qanaqa holatga tushishini ko'pchilik bilsa tushunsa kerak shu uchun bu masalani to'g'ri qilib ko'tarib o'sha qonuniy taraflama kim nima degan bo'lsa shu narsani olib chiqish kerakda судебный protsess orqali bu ishni hal qilish kerak albatta ko'pchilik kimni qo'llab quvvatlashni qanaqaligini biladi bu yerda taraf taraf sharafchilikda emas man taraf bo'layotganim yo'q na rasul kusherbayev na boshqa bu yerda maqsad yaxshi insonlarni qo'llab quvvatlash u qaysi tarafdan bo'lishidan qat'iy nazar shunaqa boringlarga shukur sizlarni efirni ko'rganinglar uchun kattakon rahmat e, hozir yana bitta efir qilaman kiraman deganlar kirsin o'sha yerda agar savollar bo'lsa jonli ravishda işte, savollarga javob beraman e, bir ikkita qo'shimcha o'zimni gapirmoqchi bo'lgan gaplarim bor shularni ham qo'shib o'taman nima bo'lishidan qat'iy nazar oqibatimiz yo'qolmasin chunki oqibatda уже qidirib topish juda yam qiyin bo'lib qoldi man oldin shu yoshlik paytim bundan o'n besh yil oldingi holat bilan hozirgi holatni solishtirsam haqiqatdan ham kim nima desa desin manga farqi yo'q jamiyatimiz judayam chuqur yamaga tushib ketibdi judayam chuqur yamaga tushib ketibdi boringlarga shukur xato kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman